Пираты Карибского моря yokida Паразиты? Паразиты. Паразиты yokida Славные парни? Паразиты. Паразиты yokida Побег из Шоушенка? Va. Побег из Шоушенка. Побег из Шоушенка yokida Криминальное чтиво? O'ylantiradi. Да. Manga Tarantino yoqadi-da, Криминальное чтиво. Криминальное чтиво yokida Крестный отец? Va, Крестный отец bo'lsa, man bitta o'tirganda ko'rganman. Крестный Uchta seriyasini. Крестный отец yokida Темный рыцарь? Темный отец, ha, Nolanniki. Nolanniki. Oo, чисто klassika bo'lgani uchun Крестный отец. Крестный отец yokida Назад в будущее? Ha, Крестный отец bo'lsin. Крестный отец. Unda Крестный отец yokida Начало? Wow, Начало, Начало, да. Hop, научный фантастика. Unda Начало yokida Интерстеллар? Agar ikkalasini solishtirsa qiyinu, чисто anavi актёрский состав jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, ham kinoni o'zidan bo'lsa, anavi kadrlardan oladigan bo'lsak, Начало ni tanlaymiz. Начало. Qiyinu, но Начало ni tanlaymiz. Начало yokida Матрица? Начало bo'la qolsin. Начало yokida Бойцовский клуб? Во, Бойцовский клуб. Unda Бойцовский клуб yokida Гладиатор eskisi? Бойцовский клуб. Бойцовский клуб yokida Список Шиндлера? Список Шиндлер juda og'ir. Бойцовский клуб bo'la qolsin. Бойцовский клуб yokida Семь? Wow, Семь, Семь. Семь. Да, Семь. Hop, oxirgisi unda Семь yokida Молчание ягнят? Bitta anaqasi bor, Молчание ягнят ni ko'rmaganman, u kadrlarni bilaman, lekin kinoni полный ko'rmaganman. Shuning uchun Семь. Семь. Семь da qolamiz. Rahmat kattakon. Rahmat, salomat bo'linglar.